Yurtimizda O'zbekiston-Pokiston hukumatlararo komissiyasining 8-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Qudratov hamda Pokiston moliya vaziri ishtirokida bo'lib o'tgan uchrashuv davomida transport va logistika, o'zaro tovar aylanmasi, sarmoyaviy va sanoat kooperatsiyasi, bank ishi kabi ustuvor yo'nalishlarda ikki tomonlama hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi. 2022 yılda mamlakatlar ortasında o'zaro savdo hajmi 32%ga oshib, 240 milyon dolarga yetgan edi. Bu ko'rsatkichni 1 milliardgacha oshirish bo'yicha navbatdagi chora-tadbirlar ko'rib chiqildi. Shu o'rinda ikkala mamlakat hududlarida Made in Uzbekistan va Made in Pakistan sanoat mahsulotlari ko'rgazmalarini o'tkazish, qo'shma chora-tadbirlar rejasini tasdiqlash, treyderlarni qo'llab-quvvatlash va o'zaro savdo hajmini oshirish bo'yicha amaliy yechimlar vositalarini joriy etishga kelishib olindi. Ikki tomonlama tovar ayirboshlash hajmini ko'paytirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratish maqsadida imtiyozli savdo to'g'risidagi bitimni amalda joriy etish va transport yo'laklarini diversifikatsiya qilishni jadallashtirish bo'yicha aniq chora-tadbirlar qabul qilinishi kerakligi ta'kidlandi. Savdo sohasida o'zaro savdo aylanmasini yaqin kelajakda 5 barobarga oshirishga, investitsiyalar sohasida ikki mamlakat biznes doira vakillari o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlagan holda yangi loyihalarni amalga oshirishga, shu bilan birga qishloq xo'jaligi sohasida tuya suti, go'shtini qayta ishlab, undan tayyor mahsulotlarni ishlab chiqarishga, oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha ikki mamlakat o'rtasida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib berish hajmlarini oshirishga, transport logistika yo'nalishida esa Trans-Afg'on temir yo'li loyihasini amalga oshirish ishlarini jadallashtirish bo'yicha aniq kelishuvlarga erishildi. Bundan tashqari kelishilgan chora-tadbirlar qatorida multimodal yuk tashish hajmini oshirish, mahsulotlarni 3-chi davlatlar bozorlariga birgalikda eksport qilish maqsadida har ikki davlat hududlarida terminallar yaratish masalalari ham o'rin oldi. Farmatsevtika, yengil sanoat, qurilish materiallari ishlab chiqarish sohalari hamkorlikni yanada kengaytirishning istiqbolli yo'nalishlari sifatida ta'riflandi. Tilga olingan sohalarning har birida investitsiya loyihalarini amalga oshirishni qo'llab-quvvatlash va yuzaga kelayotgan masalalarni hal etish uchun kichik guruhlar tuziladi. Qishloq xo'jaligi, fan, texnologiya va turizm sohalarida ham hamkorlikni rivojlantirish uchun katta imkoniyatlar mavjudligi ta'kidlandi. Shu bilan birga banklararo aloqalarni kengaytirish imkoniyatlari muhokama qilindi. Markaziy banklar o'rtasida swap operatsiyalari mexanizmini joriy etish, ikki mamlakat moliya institutlari o'rtasida vakillik bank munosabatlarini rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rishga kelishildi. Shu tariqa O'zbekiston-Pokiston hukumatlararo komissiyasining 8-chi yig'ilishi asosiy kelishuvlarni aks ettiruvchi bayonnomani imzolash bilan yakunlandı.